Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Mana dazmollarimiz. Dazmollar, pardazmollar bular. Mana bular knopka qadaydiganlar. Bummer. Original. Mana Jukkiniki bor, mana VG bor. Bu qop tikadigan mashinka. Qopni og'zini tikadi bu. Bunisi arramiz, elektron arra bu. Mana Bummer. Bular Bummer, mana biz светильник, qanday mashinka desangiz, shunga qo'ysa bo'ladi. Mana bu overlok. Bu 3 ipli overlokning originali bu. Bunisi salgina arzonrog'i. Mana originalni bir rangidan ham bor. Brissa overlogimiz, mana Just Brissa dazmolimiz, mana aka bu Just dazmol. Pen degani bu, Pen 999. Penguin Star. Mana dazmollar. Mana bu yerda qaychilar. Har xil turdagi original qaychilar. Mana tikuv mashinkani zavodni качественный qaychilari bular. Hammasi tikuv mashinka zavodiniki. Deyarli Just bor, Plus bor, original zavodlarniki. Ignalarimiz, tikuv mashinkani запчасть lari, qanday запчасть kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu tomonda запчасть larimiz, motorchiklar, overloklardiki. Motorlar bu yoqda, Brazilning motorlari bor. Mana aka Prussa dazmolimiz. Mana полный par, hamma tagida полный parlari bilan. Original. Bu original dazmolimiz. Bu ham полный par. Komplektida mana aka bachogi bor. Mana qo'ygichi bor. Kuymaydi, bunga qo'yib qo'yaveradi. Mana bu tagiga qo'yadigan kavushchasi bor, mana aka. Tagiga qo'yib qo'yadi, kuydirmaydi. Bu Chaykan Trikki dazmoli. Mana motorchigi bu. Pen. Mana ko'rasan. Bu Penguin Star. Penguin. Mana bu dazmolimiz. Bu polni par emas, bu polni parmi? Yo'q. Mana bu polni par emas. Penguin degan Penguin dazmol. Star bu.